assalomu alaykum qadrli muxlislar oddiy boying 787 bortiga 240 dan 335 yo'lovchigacha qabul qilishi mumkin faqat VIP markirovkali emas unda faqat 30 ta joy bor albatta charter reyslar bilan u uchmaydi ushbu samolyot ijaraga 25 besh ming dollarga beriladi albatta u soatiga ya'ni londondan nyu yorkgacha sayohat taxminan ikki yuz aqsh dollariga tushadi bu telbalik lekin dabdaba bilan yashashga o'rganganlarga emas ichkaridan bu havo kemasini osonlikcha elit penthouse bilan almashtirish mumkin aytishlaricha hattoki aqsh prezidentining samolyoti ham vvb 787 dreamjet bilan solishtirganda anchagina qolishib ketadi yo'lovchilarning tasarrufida 700 kvadrat metrdan oshiqrog'i bor konferensiya zali 8 ta uzaytirilgan yotoqxona bir nechta vanna xonalari va tushlik zali pardozda albatta faqatgina qimmatbaho matolar qo'llanilgan aytaylik hojatxonalar marmar bilan bezatilgan pollarda qo'l mehnatida qilingan gilamlar stollar butun emandan illuminatorlar oddiylardan ko'ra ancha katta qimmatli mehmonlar qulayroq tomosha qilishlari uchun ekipaj a'zolari esa dizaynerlik formaga kiyingan dizaynerlar samolyotni shunday hisob kitob bilan jihozlaganki yo'lovchilarning hissiyotlariga ta'sir qilish uchun interyerda o'tkir burchaklar deyarli yo'q salonga odorirlashgan havo beriladi har bir otsekka alohida tovush tizimi o'rnatilgan re o'n besh ming kilometr yoki o'n yetti yarim soatlik masofani qo'shimcha zapravkasiz bosib o'tishi mumkin mijozlar dunyoning xohlagan nuqtasiga parvozni buyurtma qilishi mumkin eng populyar yo'nalishlar esa london pekin va gonkong los anjeles ko'pincha ushbu samolyotni jannat oroli bora bora aeroportida ko'rish mumkin o'zingiz tasavvur qilishingiz mumkin Dreamjet jet bortida qanday ziyofatlar bo'ladi u kurortga uchib ketayotganida qadrli muxlislar agar video sizga yoqqan bo'lsa kanal rivoji uchun layk like bosishni unutmang va albatta kanalga obuna bo'ling